1,200,000 so'mga baraka bo'ldi qo'nojimiz. Demak, qo'nojilar tomonidan qattiq davom ettirib ketaveramiz. Hafta kuniga yakshanba 2022-yilning 18-dekabr kuni demak. Bu yosh qo'nojichilar Navoiy Qurg'imol bozoridan ketib qolib qolasiz. Qancha bo'ldi bu aka bu? Qancha bo'ldi? 7 million so'm narxida o'tgan qo'nojilarimizdan. Yemlangan, yana dalsi yemlanadi mana qo'nojilar. Ozgina yemlangan bu. Qancha so'radilar bu aka? Qancha so'radilar? 6,200,000 so'm demak bozor baho bergan. Berilmagan qo'nojilarimizdan. Telefon nomer bormi? Bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q. Bor. Ayting. 94lik. 240. 65-17 1,20 sal oshadi qo'nojimiz uy bosdi. Kelishaverasizlar akamizga telefon qilib demak. Qo'nojilar qanchadan bo'ldi tog'o? 3,5 million so'mdan narxida o'tgan qo'nojilarimiz uy bosdi. Bir o'n atrofiga chiqib qoladigan qo'nojilarimiz demak. Bozor qanchadan so'radi? 28. 28dan. Demak 2,800,000 so'mdan bozor baho bergan. Mana qo'nojilarimiz umumiy ko'rinishi. Internetdan boradi. YouTube ba. Telefon nomeri rasmi? Bozoringizni bersin tog'o. Qancha bo'ldi bu? 3 million so'm narxida o'tgan yosh qo'nojilarimizdan bu yosda bir o'n atrofiga chiqib qoladi mana. Qancha so'radilar? O'zi 3 million aytyapti, qanaqa deb so'raydi? Xo'p, demak, darsga ketdik xudo xolasa qolganlarga qarab. Qancha bo'ldi? Hormang. 42 deyapmiz aka, bu 33-34 so'rayapti. Xo'sh, demak 33-34 savdo bo'lgan qo'nojilarimizdan bu yosda bir o'ndan sal oshadi mana qo'nojichamiz mana. Mana umumiy ko'rinish qo'nojimiz. Yosh qo'nojichalarimizdan. Telefon nomer bormi? Bor, bor. Ayting, e'tibordani zo'rroq lekin. 94lik. 009 66-69. Yosh qo'nojichalari qatoridan demak. Bir yoshar bo'lgani yo'q ular. Demak, telefon qilaverasizlar akamizga. Bir yoshar bo'lmagan. Buqacha qancha bo'ldi boy? 4 million. 4 million so'm narxida o'tgan bo'yi vosti 1 metrdan sal oshadi buqachamiz. E'tibordani zo'rroq buni ham. Mana, qancha so'radilar? Bo'yinlari yog'oroq ekan. 36. Demak 3,600,000 so'm bozor baho bergan, berilmagan. Mana bu qochamiz umumiy ko'rinishi. Yana bormi shunaqa yosh qochalar? Bitta shuma. Telefon nomer bormi? Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Xo'p. Qancha bo'ldi bobo bu? Hormang. 3,5. Demak keyingi qo'nojinchami? Ha. Qo'nojincha 3,5 million so'm narxida qo'nojinchalarimizdan. Mana orqalardan ko'rinishi. Qancha so'radilar? 1,5 million savdo bo'lib 2 ga berildi. Qancha savdo bo'ldi? 1 million savdo bo'lib. 2,5 savdo bo'libdimi? Demak 2,5 million so'm bozor narxi bergan, demak berilmagan. 1 metr atrofiga qo'yibasti buni. Telefon bormi? Bozoringizni bersin. Xo'sh, qancha bo'ldi qo'nojilar? Voy. Qo'nojilar qanchadan bo'ldi? Hormang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ikkalasi ham qo'nojicha? 4,5 deyman, buni 36 ga bermayapman. Xo'sh, 4,5 aytilyapti, demak 36 ga berilmayapti. 3,600,000 so'm bozor baho. 3 millionga bermayapman. Keyingisiga demak 3 million so'm bozor baho bergan, berilmagan qo'nojilarimiz. Ikkalasi ham olib boradi qo'nojilarimizdan. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri bor. Ayting. 91lik. 91lik. 832 93-83. Bu yoq tomondan bitta ko'rsatay shuni. Mana bu yoq tomondan ko'rinishi. Yosh qo'nojichalarimiz ikkalasi ham narxlari uchun akamizga aloqaga chiqaverasiz. Qancha savdo bo'libdi? 28. Demak 2,800,000 so'm savdo bo'layotgan qo'nojilarimiz mana. 2,800,000 so'm yosh qo'nojichamiz. Bu realni savdo bo'libdi mana qo'nojichamiz demak. Xo'sh, darsga ketdik. Boricha xudo xolasa olib ketaveramiz. Aka o'tib ketaver shu yoqqa bitta. Buqachami qo'nojinchami? Qancha aytyapmiz? Demak keyingisi buqachamiz, yosh buqachalarimizdan 3,5 million so'm narxi aytilyapti. E'tibordani sal o'roqroq ekan buni. Lekin boshi katta. Qancha so'radilar? 28, demak 2,800,000 so'm bozor baho bergan, berilmagan. Mana bu qochamiz umumiy ko'rinish. 1 metr atrofiga chiqib qoladigan bu qochalarimiz. Telefon nomeri bormi bu aka? Bor. Ayting. 94lik. 607. 98-80. Telefon qilasizlar akamizga demak. Xo'sh, darsga ketdik. Ular kimdan ekan? Qo'nojinchami bu qocham bular? Bu qochavi. Qancha aytyapmiz uni? 3 million so'm. Demak keyingisi bu qochamiz 3 million so'm narxida o'tadi. Bu yosh 90 santimetr atrofiga chiqib qoladigan yosh buqachalarimizdan. Qancha so'radilar? 22-23. 2,200,000-2,300,000 so'm. Qo'yni pul bilan barobar bo'ldi. Telefon nomer bormi? Ayting sen. 91lik. 821. 13,83. 13,83. Telefon qilasizlar akamizga. Mana.
Hoş, narxlari kelishtirib beriladi. Qancha aytamiz buni? Qunojimi bu qachonmi? Qunojincha. Qancha aytamiz buni? 28 milli. 28, demak 2.800.000 so'm savdo bo'lgan qunojlarimizdan. 1 metrdan sal oshadi bu. So'raganlar 28 mi? Ha, so'ragan. So'raganlar 28. 2.800.000 so'm bozor baho berganlar. Telefon nomer bormi? 227.28 dedilar. Telefon nomer bor. Ayting. 94'lik 403 87 87 77 telefon klasdan. Bu qancha bo'ldi? 2.200.000 qonojinchami? Qonojincha 2.200.000 so'm aytilishi tushunami? Qancha savdo bo'ldi? Qancha yuqori qanchagacha bordi? 1.600.000. Demak 1.600.000 so'mgacha bozor baho bergan yosh qonojinchalarimiz ham. 1.600.000 so'm. Xo'sh, telefon bormi? Bo'lsa bor, bo'lmasa shart emas. Yo'q, yo'q. Bor. Ayting. 99'lik. 747. 6650 telefon qilasizlar. Narxlari kelishtirib beriladi yosh qonunchilarimizdan. 1.600.000 so'm bozor baho berdi. Demak, berilmagan. Qancha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi? 22 bo'ldi. 22, demak 2.200.000 so'm savdo bo'lgan yosh qonunchilarimizdan. 22'dan sal yuqori bo'lsa beramiz. Ayting. 91'lik. 832. 832. 26. 26 61 telefon qilasizlar demak. Bu qancha bo'ldi bu qacha? To'g'rimi? 4.5 million so'm narxda sotilayotgan bu qachalarimizdan. Ikkita akamiz edi. Unisi 5 million so'm, u parodni bu qachalarimizdan unisi. Xo'sh, o'shasini qancha so'radilar aka? 44. 4.400.000 so'm bozor baho bergan. Demak, berilmagan. 1 metrdan sal oshadi. 1.10 atrofiga chiqib qoladigan bu qachalarimiz. Buni qancha so'radilar? 39. Demak, 3.900.000 so'm bozor baho bergan. Demak, berilmagan bu qachalar. Ikkalasi ham akamizga bu qacha. Telefon nomeri bormi? Bor. Ayting. 91. 91'lik. 923. 723. 71-74. 71-74. Telefon qilasizlar akamizga demak. Mana bu qachamizning ikkinchisini ko'rish. Xo'sh, yosh bu qachalarimizdan, yoshiga yetmagan yosh bu qachalarimizdan ikkalasi ham taxminan 6 oylik, 5 oylik atrofidagi bu qachalarimiz. Telefon qilasizlar akamizga, demak, narxlari kelishtirib beriladi ular. Xo'sh, mana bu yoq tomonda baraka bo'lgan variant, hammasi baraka bo'lgan bu qachalarimizdan. Videomiz bo'shiga ko'rsatib o'tirgan, ko'rsatib o'tgan mana ona bola sigirimiz bilan baraka bo'lgan varianti 9.200.000 so'mga baraka bo'ldi. Bola bu qacha 3-chi qorin tug'ishi 4-5 litr sutiga garantiya bilan berilgan sigirlarimiz. 9.200.000 so'mga baraka bo'ldi mana shu ona bola sigirimiz. Darish ketdik. Qancha bo'ldi qonojin? Bu qachonmi? 4 million so'm. 4 million so'm qonojincha. 4 million so'm narxlatilgan qonojinchalarimizdan qancha so'radilar? 3.200.000 so'm demak bozor baho bergan. 3.200.000 so'mga berilmagan qonojinchamiz. Mana umumiy ko'rinish yosh qonojinchalarimizdan bu ham. Telefon bormi? Telefon bormi? Bor. Ayting. Nomerim ayta. 99. 99'lik. 125. 125. 80-48. Telefon qilasizlar akamizga, demak buni ham narxi kelishtirib beriladi. Yosh qunojinchalar qatoridan tugatamiz xudo xolasa bugungi videoni. Demak, keyingi qunojinimiz savdo bo'layotgan qunojilarimizdan 2.800.000 so'm savdo bo'layotgan qunojilarimizdan. Bu yerda 1.10dan sal oshadi. Mana realni savdo bo'layotgan qunojilarimizdan mana shuni. Xo'sh, ikkalasini qancha savdo qilyaptilar mana? Savdo bo'layotgan mana shu qunojimizda. Bunisi olingan 27'ye ketti. 27'ye kettim bunisi. Demek 2.700.000 so'mga keyingisi ketdi mana. 2.700.000 so'mga baraka bo'lgan. Bunisini hozir demak realni savdo bo'layotgan variant. Bunisi 200.000 so'm ziyod. Aha. Xo'sh, bu yerda 1.5 atrofiga chiqib qoladigan bo'ladi. Realni savdo bo'layotgan mana shu.